Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuh. Hürmetli aziz obunachilar, musofirdagi yurtdoshlar. Barchalaringizga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Bu nimaki yaxshi niyatlarimiz bo'lsa, Alloh ham shu muborak oylarda yetkizdirsin. Tutgan ro'zalarimizni Alloh husn dargohida qabul qilgan bo'lsin. Azizlar, mana bugungi darvozamiz Farg'ona viloyatining Oltiariq tumaniga olib kelib o'rnatdik. Buni darvozamizda razmerlari yeniga 3.40 balandligiga ham 3.45 bo'ldi. Ko'rishlaringiz mumkin, listlari 1.8lik, profillari 6x4lik, stoykalari 8x8. Ye stoykalari shviller 8x8 deb adashib ketdim. 10lik shvillerdan qilib berdim. Ko'rishlaringiz mumkin. Uning kvadrat metri 800 ming so'mdan to'g'ri keldi. Bu darvozamiz egasi Qobuljon aka Rossiyadan turib bizga telefon qilishdi. Ana chiroyli qilib o'rnatib berdik Qobuljon aka, darvozalar muborak bo'lsin. Ko'rib turgan bo'lsangiz agar. Hozirlarga orqa tomondan ko'rsatish harakat qilib ko'ramiz. Zamoklar mana har doimgidek o'zimizni bir zamokdan bo'ldi. Ana orqalarini ko'rishlaringiz mumkin. Tekis bo'lardi. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa, kommentariyga o'z fikrlaringiz, qoldirishlaringizni so'raymiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar, Allohga omonat bo'linglar.